Hurmatli hoji akalar, hojonalar, Sardor Tur firmasi tarafidan hozir hammaga sovg'a beramiz, podarkka beramiz hozir hammaga, bo'ldimi? Xo'p, ashni tarqatib yuboramiz akalar. Yoshlarimiz, ha. Birinchi jaynamozlarda. Keling, hojiga yordam bering, turing siz yoshlarni. Hammaga. Faqat bizi guruh Sardor Turga. Olib kelinglar. Bittadan joy namoz hammaga. Bergan Xudoga yoqibdi deydi-ku. Ana. Mana bittadan. Faqat meni guruhimga bitta sanoqligi bu. Sardor Turdi nariga 17 talik olgan ekan-a. Berib yuboringlar hammaga bittadan beravering, beravering. Beravering. 70 kishiga qani Sardor Turdi o'shalarga faqat-a, o'shalarga berilmagan ekan. 70 kishiga. Sog' bo'linglar. Xo'p. Hammaga yetdimi? Rahmat. Bu ham bitta xursandchilik bo'ldi jon namozlar ham Xudo xolasi. Endi quloq solib turinglar. Yana nimamiz bor? Yana sovg'alarimiz bor. Nechta ekan? Bir 12 tami Qur'onimiz bor. Uni endi hammaga yetkazamiz. Endi savollar beraman. Kim savollarga to'g'ri javob bersa, o'shanga beramiz. Bo'lardimi? Xo'p, birinchi Qur'onni bering. O birinchi Qur'on ichimizda ayollardan eng yosh katta onaxonimiz ya. Qandaylar mana shu o'tirib turar. Mana onaxon sizning yoshingizga yetaylik hammamiz duo qiling-a. Endi bu yoshga kirish ham oson emas-da. Erkaklarimiz ichida eng yosh kattasi kim? Hojotalar ichida eng yosh kattasi. Qandaylar? Nechinchisiz? Mayli, mayli, beraveraylik. Sizmi eng kattalari? Eng kattasi bordi. Kim? Kim? Xo'p. Mayli, endi asosiysi sovg'a. Ichimizda eng yosh hoji, eng yoshimiz kim? Ashi yigitchami? Ha, mayli. Mashallah. Mana, mana. Eng yoshi. Mana, hoji aka. Xo'p, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Endi savollar bilan endi diqqat qilib quloq solasizlar. Faqat iltimos, savolning javobini qo'l ko'tarib aytishlaringiz kerak. Kim agar qo'lini ko'tarmasdan aytib yuboradigan bo'lsa, hisobga kirmaydi. Tushunarlimi? Xo'p, birinchi savol oddiga, eng birinchi payg'ambar kim? Qo'lini ko'tarib aytadi. Hozirda aytingchi. Odam alayhissalom. Ha, to'g'ri, rahmat. Berib yuboring. Eng birinchi payg'ambar bu Odam alayhissalomi. Qur'oni Karimda nechta payg'ambarning ismi kelgan? Qo'l ko'tarib, hisob bas. Hisob bas, hisob bas. Qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib. Onaxon. Nechta? Yo, 24 ta bas. Hisob bas. 25 ta. Mana onaxonniki hisob. Sizlardan iltimos. Qo'l ko'tarmasdan javob berib yuboryapsizlar. Xo'p. Qaysi payg'ambar 950 yil yashagan? Qo'l ko'tarib. Qo'l ko'tarib. Qaysi payg'ambar? Nuh alayhissalom. Ha. Nuh alayhissalom eng 950 yil yashagan, 95 yil bas. 950 yil. Xo'p, savolni diqqat bilan quloq solinglar. Xo'p. Tog'ni ichidan tuya chiqargan payg'ambar, qo'llarini ko'tarib. Tog'ni orasidan tuya chiqarib bergan payg'ambar. Ha, hojona. Qaysi payg'ambarni mo'jizasi tog'ni oralaridan tuya chiqarib berganlar? Qani? Qaysi? Yo, Sulaymon alayhissalom emas. Musa alayhissalom emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Ye? Savol eshitmadim. Qarang. Qaysi payg'ambarni mo'jizasi tog'larning orasidan tuya chiqarib berganlar? Ya. Ha, bo'linglar qani. Orqa eshitdimi? Mana hoji aka, qaranglar, mana savolni qaytaraman. Qaysi payg'ambarni qaysi payg'ambarimiz
tuya tog'ni orasidan tuya chiqarib berganlar. Kitob o'zida qolasi kelyapti hozir aka. O'zimda qolasi kelyapti. Kim? Hop, variantlar. Birinchisi Odam alayhissalom. Ikkinchisi Solih alayhissalom. Uchinchisi Musa alayhissalom. Qo'l ko'tarib. Qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib. Qaysi? Ha. Solih alayhissalom. Solih alayhissalom. Payg'ambarlarimizdan, payg'ambarlarimizdan yaxshi eshitdinglar mana savolni. Qur'oni Karimda eng ko'p ismi kelgan payg'ambarni aytib ber, qo'l ko'tarib. Qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib hojon. Qaysi? Musa alayhissalom necha marta zikr qilingan? Ko'p marta. Juda yaxshi javob bo'ldi. Musa alayhissalom nomi necha marta? O'zim aytib turibman-da, eng ko'p 325 marta. Eslab qolinglar. 325 marta nima bo'lgan ekan ismlar? Qaranglar, yana qiziq savol beraman. Qur'oni Karimda qaysi sahobaning ismi zikr qilingan? Qo'l ko'tarasizlar faqat. Eshitdim orqa? Qur'oni Karimda qaysi payg'ambar nima? Sahobaning ismi zikr qilingan? Qur'onda qaysi sahobaning ismi? Aytingchi? Nima, bo'ynada nima qoradi o'sha payg'ambar boshqa odamni? Yo'q. Qur'onda ismi zikr qilingan sahoba. Sahoba. Yo'q, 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 yo'q. Abu Bakr. Yo'q. Kim kim? Yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Qur'onda bitta sahobani zikri kelgan, ya'ni sarohatan ismi aytilgan. Qaysi sahoba? Payg'ambar alayhisalomni tutingan o'g'illari bo'lgan, ha? Qo'l ko'tarmasdan aytdingiz. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Qani ayting, ha? Yo'q. Erkaklarimizdan qo'l ko'tarib, ha, hojdada. Yo'q, Bilol? Zayd ibn Horisa. Siz sovg'a oldingizmi? Olganingiz yo'q-a? Ha, mana. Zayd ibn Horisa. Ha? Qur'onda. Xo'p, endi sal osonroq savol beraman. Bu daraxt topib tursak bo'lmasmikin? Qiynavordi. Qaranglar. Xo'p, mashinani oxirida o'ynaymiz, hozir Qur'on o'ynaymiz. Qaranglar. Xo'p, Qur'onda onasi deb aytiladigan sura. Qo'l ko'tarib, qo'l ko'tarib, qo'l. Yosin sura. Yo'q. Baqara, baqara. Yo, sovg'a olgansiz. Yo'q. Alhamdulillah. Fotiha sura. Fotiha, Fotiha sura. Fotiha. Ha, mashallah. Bitta qoldi. Savolni qiyinlashtirib. Yo, savolni qiyinlashtirar ekanmiz. Qaranglar, qaranglar. Qaysi payg'ambar? Qaysi payg'ambarni qaysi payg'ambar temirni qo'llari bilan xamir daqa qorigan? Aytib olsangiz hisob bas. Aytib olsangiz hisob bas. Hojdada. Hazrat Davud alayhissalomi? Mana. Xo'p, Davud. Davud payg'ambarimiz O'zbekistonning qaysi viloyatida joylashgan? Savolimni tushundiraysizmi? Davud payg'ambarimizni qabrlari O'zbekistonning qaysi viloyatida? Yo'q. Yo'q. Videochilar aytsa bo'lmaydimi? Ayting videoch. Yo'q. Yo'q. Ya to'xtab turinglar, to'xtab turinglar. To'xtab turinglar. Men bu savolni atay berdim-da. Davud alayhissalomni qabrlari O'zbekistonning qaysi viloyatida? Voy, O'zbekistonda yo'q. Men, men to'pa to'g'ri, mana hozir ham to'g'ri aytdilar. Nimaga, nima bo'ldi? Davud alayhissalomni, ha, Davud alayhissalomni qabri O'zbekistonda emas. Qaytaligini ayta olasizmi? Qaytaligini. Yo'q, qolmadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Hazratdan payg'ambar Samarqandda ana o'sha savolni men bekorga bermadim.
payg'ambar Davudni qabri, Davud alayhissalomni qabri Samarqandda ham biz. Xo'p, oxirgi savol, lekin sovg'a yo'q. Bering jaynamoz, ha, bo'ldi, bor ekan. Kimdir rizq qilaman. O'zbekistonda bitta sahobani qabri bor. Qo'l ko'tarib aytasizlar. Sahobalarni bittasini siz oldingiz u. Siz oldingiz. Oldingiz. Hojon ayting-chi. Yo. Imom Buxoriy emas. Samarqandda shohi zinda. Qaysi sahoba? Ismini men aytaman. Ismini men aytaman. Qaysilarga beraman sovg'ani? Mana bu safar sovg'amiz sal kam bo'lib qopti. Alloh rozi bo'lsin. Ozgina bo'lsa ham kayfiyatlaringizni ko'tardik. Mana bitta narsani bilinglar, hozir kelin. Ha, qarayman. Savolni qiyinlashtirsak qiynalib qolyapmiz. Demak, nima qilish kerak ekan? Kitob o'qib, Rasulullohning siyratlari, payg'ambarlarning tarixi, farzandlarga, nabiralarga ozgina o'qitaylik, xudo xolasa. Alloh hammalaringizdan rozi bo'lsin. Xursand bo'llaringmi? Sog' bo'linglar, hojotalar, hammalaringizdan rozi, xudo rozi bo'lsin. Duo qilamiz. Allohim, shu ulug' joylarga, Makkaga ko'p mehmon bo'laylik. Yurtimiz doim tinch bo'lsin. Rahbarlarimiz omon bo'lsin. Bizga shuna imkoniyatlarni yaratib berishibdi. Umrani, hajni yo'llarini ochib berishibdi. Bir mahallar ochirib poylab, mana o'zlaring biri o'ylinglar-da o'zlaringiz. Otalarimiz, onalarimiz shetlarga kelarmay ochirib poylab o'tib ketishdi, to'g'rimi? Qanchalari navbatlari kelmay, mana shu joyga, mana hali bitta hojonam yig'lab nima, sal yig'lamsirab aytdilarki, ota-onam nasib qilmagan joylarga men keldim, rahmat qori dedilar. Haqiqatan, oldin masalan bitta mahallaga bir oyda yilda bitta berib, yo bermabdi derdi, bo'ldi. Demak, bu nimadan? Avvalo Alloh, Allohning fazli. Qolaversa, ana shu rahbarlarimizni, prezidentimizni, shu yaxshi insonlar bizga rahbar bo'libdiki, shu yo'llarni ochib, Xudo hammalardan rozi bo'lsin. Yana mazza qilib shu Makkalarga, Madinalarga kelaylik. Har yili Ramazonni shetda kutishlik Alloh hammamizga nasib qilsin ilohim. Ibodatlarimizni qabul aylasin, qilgan umralarimizga Alloh katta hajlarni savobini bersin. Yoshi ulug' hoji otalar, hoji onalar hammalari bundan ham ulug' yoshlarga kirishib, nabiralarini, farzandlarini rohatini, farog'atini ko'rsin. Ishlarimizda mana yosh hojilarimiz ham ko'p, yigit qizlarimiz ham kelishyapti. Allohim taqdirotlarini go'zal qilsin. Yaxshi joylarga kelin, yaxshi joylarga kuyov bo'lsin ilohim Parvardigor. Ishlarimizga hammamizga Allohim ishlarimizga rivoj bergin. Ko'p duo qilinglar, sizlarni jo'natgan farzandlaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz, kelin kuyovlaringiz hammalari shu sizlarga qilgan xizmatini bolalaridan ziyoda bo'lib ko'rsin ilohim Parvardigor olam. Bemorlarga shifo bergin. Farzand talablariga o'zing farzand bergin. Bu yerda yeb ichgan taomlarimizni quvvatini ibodatga, taotga nasib kuch quvvat bo'lishini Alloh nasib qilsin ilohim Parvardigor. Hojakalar, hojonalar yana sanoqli kunlarimiz qolyapti. Qaytamiz qadimiy O'zbekistonga. Ko'p-ko'p tavoflarni quvolaylik. Ibodatlarni quvolaylik, g'animat. Yana qachon kelamiz, qachon emas? Allohning taqdiroti Xudo biladi. Qolgan vaqtimizni ham chiroyli g'animat bilib ko'p ibodatlarni qilishimizni Alloh nasib qilsin. Ilohim bir rahmatiga yo rahmat. Yana duo qilinglar. Oshpazlarimizga rahmat. Xudo rozi bo'lsin. Xizmat qilgan mana Bahodir akam, Yoqubjon, mana rahim berdi. Ko'pchilik mana Xoja akamiz. Ismlari nima edi? Komiljon akami. Mana biz yo'qligimizni bildirmay xona-xona yurib bo'lsa ham ancha xizmatlaringiz qildi. Sizlarni xizmatlaringiz qilayotgan hammalardan Xudo rozi bo'lsin. Mana u faoliyat olib borayotgan firmalarimiz, tur firmalarimiz yuzlari yorug' bo'lib ko'p hojilarga xizmat qilsin ilohim Alloh. Hojakalar, ertaga eshitinglar. Soat 2:00 da ertaga soat 2:00 da mehmonxonani masjidga yig'ilamiz. Sabab xayrlashuv tavofini o'rgatib qo'yishim kerak sizlarga. Tushunarlimi? Ertaga soat 2 ga hamma eshitsa erkaklar orqa. Ayollar hamma eshitsa. Allohu akbar, rahmat. Salom.